Assalomu alaykum. Bugun biz juda foydali mavzu, ya'ni GTA 5 ofitsial versiyasini har birlaringiz kompyuterlaringizga bepul tarzda qanday noldan olishni va ikki bosqichli himoyalik ro'yxatdan o'tishni o'rgataman. Eslatib qo'yamiz, o'zi bu o'yin $25 turadi, ya'ni 250 ming so'm. Buni bepul yuklab olish muddati chegaralangan. Videoni boshlashimdan oldin kanalda obuna bo'lib, yangi komp tezroq tering deb 10837 marta like'ni bosgan bo'lsak, unda videomizni boshladik. Mana Google'ga kiramiz. Google'dan kirganimizdan keyin Epic Games deb yozamiz. O'zi birinchi chiqib keladi. Mana shuni ustiga bosamiz. Bosganimizdan keyin mana bu yerda ofitsial o'zining Epic Games Store saytiga kiradi. Sayt sizda ham xuddi shunaqa qotishi mumkin. Çünkü hozirda bu saytda juda ham ko'p kishi kiryapti. Shuning uchun server juda ham qotyapti. Bunga e'tibor bermaymiz, lekin ishlayapti hozircha. Endi mana bu yerda qarasalaringiz o'yinlar bor, pullik o'yinlar. Shu GTA 5 ning bizlar hozir olganimizdan keyin bizlarga $10lik kupon beradi. O'sha $10lik kupon orqali shu pullik o'yinlarni bizlar bepul tarzda olishimiz mumkin. Mana bepul o'yin premium edition bu degani bu yerda ichida online ham offline o'ynasalaringiz bo'ladi. Buning uchun bizlar 2 darajalik himoya ro'yxatidan o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda 5 kun qolgan o'yin tugashiga, ya'ni skidka tugashiga 5 kun qolgan, yana $25ga o'ziga qaytadi. Hozircha bepul. O'zi o'yin $25 turadi. Ana endi mana bu yerga bosamiz, vhodga bosamiz. Registratsiyadan o'tish uchun siz Facebook orqali yoki Google orqali yoki VKontakte orqali kirsangiz bo'ladi. O'zingizga qaysi qulay o'sha bilan kiring. Bizlar esa mana bu yerda registratsiyadan o'tamiz, ya'ni ro'yxatdan o'tamiz. Mail orqali ro'yxatdan o'tamiz. Mana bu yerda men o'zim mail yasab sizlar uchun tayyorlab qo'yganman. O'shani hozir registratsiya qilaman. Ya'ni bu nima degani? Sizlar uchun hozir shu akkauntni yasayapman. Ichida albatta $25lik o'yin bo'ladi. Bu yerda siz ism familiyangizni yozasiz va bu yerda ID'ingizni yozishingiz kerak bo'ladi, shu loginingizni. YouTube olish uchun siz kommentariy yozasiz. Men eng yaxshi kommentariyni tanlab o'sha odamga sovg'a qilaman. Shu yerga parol qo'yasiz, bo'ldi. Bu yasayotganim faqat qilolmaydiganlar uchun albatta yasab beryapman. Qolganlar sizlar ham xuddi shunaqa qilib registratsiyadan o'tasizlar. Meni qilayotgan harakatlarimni takrorlasangiz, xuddi shunaqa qilib tez va oson ochib olasizlar akkauntni. Bu yerda bizlar birinchi akkaunt ochyapmiz. Mana akkauntni ochganimizdan keyin mana bu chiqib keladi. Bu yerda buni bosganimizdan keyin bu birinchi darajalik himoya bo'limi, bu birinchisi hali. Bu yerda nima qilamiz? Bizlar bu yerda hayvonchalarni to'g'rilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Agarda bittasini noto'g'ri terib qo'ysangiz, yana o'shanaqa 15 ta xuddi shunaqa qilganingizni yana qaytadan takrorlab qilishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun to'g'rilab yaxshi qilishingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda qarang. Xuddi mana shu men qilayotgandek takrorlab qilinglar. Mana buni aylantiramiz albatta. Buni to'g'rilab chiqamiz. Agar bittasini noto'g'ri qilsalaringiz, yana shunaqa qaytarib qilishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun to'g'rilab mana shunaqa qilib chiqamiz. Birdan sizlarga ko'rsatib ketyapman. Buni aylantiramiz. Mana qarab turgan bo'lsalaringiz, hozir men bittasini noto'g'ri qildim. Ana shuning uchun yana xuddi shunaqa qilib qaytarib qilishimiz kerak bo'ladi. Siz xato qilmanglar. Bittada bo'lishi uchun xuddi shunaqa bitta-bitta yaxshilab e'tibor berib, xuddi shunaqa qilib qilsalaringiz, bittada bo'lishi kerak sizlarda ham. Men birinchi martada, lekin bittasini xato qilganimiz uchun xuddi shunaqa qaytarib qilyapman endi. Mana shunaqa hayvonchalarni to'g'rilab chiqamiz. Bunisini bunday qilamiz. Yana 5 ta qoldi. Buni bunday takrorlaymiz. Bunaqa to'g'rilaymiz. 2 ta qoldi. Bunday qilib oxirgisi.
Oxirgisi. Mana bizlarga o'xshadi. Ikkinchi martada o'xshadi. Ana endi ro'yxatdan bizlar hali birinchi bosqichini o'tdik. Ha, bu yerdan endi bizlar kod kelishi kerak bo'ladi. O'zimizning mail pochtamizga kod boradi. O'sha kodni mail pochtamizga kiramiz va tekshiramiz. Mana mailni tekshiramiz. Bizlarga hali kod kelmadi. Ana shunaqa kod kelishi kerak bo'ladi ro'yxatni tasdiqlash uchun. Mana bu yerda qarab turgan bo'lsalaringiz, to'g'ri, mailimiz shu. Va hozir kod kelishi kerak bo'ladi. Kutamiz. Mana va nihoyat kod keldi. Kiramizda birinchi bu himoya ro'yxati himoya bo'limini hozir qilyapmiz. Mana bu yerda kodni kiritamiz. Kodni kiritganimizdan keyin akkaunt o'zi ochiladi. Mana akkauntga bizni ulayapti. Ana endi bizlar hozir ikkinchi bosqichiga o'tamiz. Ikkinchi bosqichi bu yerda bizlar o'yinni topamiz. Hozir mana o'zi polnisi ochildi. Mana sizlar uchun bu akkaunt albatta. Mana bu yerda kiramiz, o'yinga kiramiz. Bu yerda albatta продолжат qilamiz. Ha, buni tasdiqlaymiz. Keyin bu yerda GTA Online da 1 million dollarlik bonus berilar ekan. Mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsalaringiz 25 dollarlik narsa besplatni bo'lib turibdi. Mana получить degan knopkani bosamiz, bizlarning bu bibliotekamizga borish uchun, bizlarning kutubxonamizga borib qoladi. Mana bu ikkinchi darajalik himoya ro'yxatdan o'tish bo'limi. Ana bu yerga kiramiz. Mana shunaqa sizda ham qotishi mumkin. Mana bu yerda kirganimizdan keyin oxiriga mana bunaqa mana bunga bosamiz. Bu email orqali yana tasdiqlash bo'limi bu. Xuddi shunaqa yana kod boradi. Yana kodni terishimiz kerak bo'ladi. Yana yangi kod keladi. Yangi kodni o'zi kutamiz. Mana bu yerga kiritamiz kodni. Bu ham xuddi shunaqa email pochtamizga boradi. Email pochtamizga borgandan keyin xuddi shu mana pochtaga keldi kod. Mana shunaqa kodni olib, yana buni kopya qilib olib, o'zimizning saytimizga tashlaymiz va продолжить knopkasini bosamiz. Albatta, bu hozir tayyor bo'ldi. Ana endi hozir faqatgina o'yinni yuklab olishimiz qoldi, bo'ldi. Hozir tayyor uje sayt. Mana magazinga kiramiz. O'yinni hozir besplatni variantini olsak bo'ladi. Endi bizlar uchun bu o'yin tekin bo'lib qoldi, bepul bo'lib qoldi. Ana endi yuklab olamiz o'zimizni shu akkauntimizga. Bu akkauntga siz o'yinni yuklab olganingizdan keyin bir umrga shu o'yin siz uchun shu akkaunt uchun tekin bo'lib, ya'ni bepul bo'lib qoladi. Masalan, hozir 10 kundan keyin boshqa akkaunt registratsiya qilib, ro'yxatdan o'tib, xuddi shunaqa qilsalaringiz, albatta o'yin yana 25 dollarga qaytadi. 25 dollarga siz sotib olishingiz kerak bo'ladi. Hozir ayniqsa shu vaqtda o'yinni bizlar xuddi shunaqa qilib yuklab olyapmiz. Mana yuklab oladigan knopkani bossak, mana bu yerda kutib o'tiramiz. Kutib o'tirganimizdan keyin mana bu yerda o'yin chiqib keladi. 25 dollar hozir minus ketyapti, ko'ryapsizlar. Ya'ni besplatni bepul bo'lgan. Mana bu yerda оформить заказni bossak, bu yerda bosamiz, mana albatta o'yinni yuklab oldik. Rahmat xaridingiz uchun deb aytyapti. Marhamat. Ana endi bizlar o'zimizning kompyuterimizga launcherni o'rnatib olsak, o'yinni bemalol o'ynashimiz mumkin. Yuklab olib, skachat qilib, o'yinni o'ynashimiz mumkin. Mana bu yerda endi kuponni sizga ko'rsataman. Mana kupon 10 dollarlik skidka kupon. Masalan, siz 15 dollardan ziyod o'yinni xarid qilib olsangiz, sizlarga 10 dollar skidka qilib beradi. Ya'ni 10 dollar arzon qilib beradi. 15 dollarga masalan xarid qilsangiz, bu o'yin sizga 10 dollar 5 dollarga tushadi. Ya'ni 5 dollarga tushadi. 15 dollarlik o'yin 5 dollarga tushadi. Mana bu yerdan launcherni olamiz. Menda launcher uje bor. Endi sizga hozir ko'rsataman. Mana bizlarning bibliotekamizga uje o'yin besplatni bepul tarzda uje saqlanib bo'lgan. Ya'ni biz olganmiz. Mana bu yerda ko'rsatyapman. Mana bu yerda launcherga kirsak, mana bibliotekamizda, ya'ni kutubxonamizda o'yinni skachat qilib, ya'ni yuklab olib, bemalol o'ynasak bo'ladi.
Agar da sizning kompyuteringizga bu o'yin to'g'ri kelmasa, albatta baribir ham registratsiyadan o'tib, bu o'yinni sotib oling. Sizga albatta foyda bo'ladi. Chunki bu hozir bесплатный, ya'ni bepul bo'lgan. Ana endi hozir sizlarga o'yinni qaysi kompyuter ko'tarishini hozir sizlarga ko'rsataman. Eng oddiy kompyuterlarga faqat 64 razryadli bo'lishi kerak. Windows 10 protsessorni o'zi ko'ramiz. Mana protsessor Core 2 bo'lishi ham bo'lsa ham bo'ladi. Bu eng oddiysi. 4 GB operativka bo'lishi kerak albatta. Video karta oddiy shu GTX shart emas. Nvidia ni oddiy video kartasi 1 GB'lik bo'lsa bo'ladi. Endi maksimal yaxshi kachisida o'ynayman desalaringiz, mana bunaqa operativka bo'lishi kerak i mana bunaqa protsessor bo'lishi kerak. Core 5 albatta. 8 GB'lik operativka va GTX 660 video karta bo'lsa 2 GB'lik bemalol yaxshi kachisida o'ynasangiz bo'ladi. Mana shunaqa foydali video bo'ldi. Albatta tushunmaganlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoni do'stlaringiz bilan ulashing. Sizlar bilan KH Gaming kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. They're better than you face it. Thinking that they giving them, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn. You got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll keep it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you just.